Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Sizlerle videomuz meselesideki Türkçe derslerimizin 4. kısmını başlayalım inşallah. Allah Subhanahu Teala'dan izin, ihtiyar, yardım, kömek sorayan halde Bismillahirrahmanirrahim. Evvelki dersimizde Sizli şekilli videomuzlarının türleri, nimeleri hakkında yerinin arasında, halkın arasında kanaka yap sözler yürüttü. Sizli şekilli videomuz hakkındaki bir kıskaça mazmununa sıfat kılgan edik. Endi Allah Teala nasip kılsa bugün şu dersimizi devam kıldıramiz. Xo'p, bizde O'zbekiston davlatida eng asosiy yurib turgan hujjat bor. 2021 yıl 20 maydagi Vazirlar Mahkamasining 321 sonli qarori. O'sha qarorni 4 ilovasi nazorat o'lchovi tartibi haqida deb turib aytilgan. Xo'p, mana o'sha 325 qarorning to'la matni. Buni har biringiz ochib ko'rishingiz mumkin. Mana shu ilovani ko'chirib olasizlarmi yoki shu narsani o'sha Chrome'ga yoki internet brauzerini adres yozadigan joyiga yozsangizlar, sizga 321-qarorni to'lig'icha chiqarib ko'rsatadi. Mana shu ilovaning qarorni 4 ilovasi bor, ya'ni eng oxirgi ilovasi. Pastda hech o'ylanmasdan pastga tushishingiz mumkin. Mana o'sha 4 ilova. Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 20 maydagi 321 sonli qaroriga 4 ilova deb yozib qo'yibdi. Mana ko'rinayotgan bo'lsa agar. Mana. Xo'p, birinchi bu yerdan nizom berilgan, keyin boshqa ijro hujjatlari berilgan. Xo'p, o'sha nimada 321 sonli qarorning 4 ilovasida qurilish obyektlarida nazorat o'lchovini o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Boya ko'rsatganidek, mana o'sha nizom. Bu tasdiqlangan joyiga keladigan bo'lsak, mana bu yerda yozib qo'yibdi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori. Data vstупления в силу deganda mana 21.05.2021 deb yozilgan. Mana kim tomonidan qachon tasdiqlangan, bu hammasi ko'rinib turibdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov tomonidan tasdiqlangan. Mana shu hujjat nazorat o'lchovidagi eng asosiy hujjat hisoblanadi. Nizom moliyalashtirish manbaidan qat'iy nazar qurilish obyektlarida nazorat o'lchovini o'tkazishda majburiy deb yozilgan. Mana shu narsaga e'tibor berishlaringizni istadim. Mana bu degani albatta u xususiy obyekt bo'ladimi, davlat obyektimi, byudjet obyektimi, investitsiyami, tashqi investitsiyami, hammasida nazorat o'lchovini o'tkazish majburiy deb yozilgan. O'sha 321 qarorda. Nizomning mantig'i nima haqida? Haqiqatda bajarilgan ish hajmini aniqlash, natijani dalolatnoma bilan rasmiylashtirish va har bir ish turi bo'yicha farqni ko'rsatish. Videomuz shu farqni ko'rsatish qismiga xizmat qiladi. O'sha mana bu men aytgan videomuz. Mana o'sha videomuz. Videomuz первый расчет стоимости работ к акту контрольного мералida. Mana shu videomuz bu o'rtada qilinayotgan farqni ko'rsatadi. Shuning uchun ham qilinadi bu videomuz. Xo'p, dalolatnomada nimalar ko'rsatilishi? Obyektdagi haqidagi to'liq ma'lumotlar. To'liq 100%.
obyektni nomi nima, qayerda joylashgan, adres, yo'l xaritasi deb aytiladimi? O'sha narsalarning nomi, tender protokoli, ekspertiza, qilib qanaqa hujjat kerak bo'lmaymiz, hamma joyda shu narsa bo'lishi kerak. Bu yerda hajm aniqlanadi o'sha shartnoma bo'yicha. Mana bu yerda qat'iy ko'rsatib qo'yibdi, mana. Bunda qaranglar, pudrat shartnomasi deyilgan. Loyiha, offerta. Yaxshilab tikilib qayta o'qib ko'rishlaringizni so'radim. Bu yerda slичительная ведомость yoki solishtirma dalolatnoma yoki shunga o'xshaydigan boshqa hech qanaqa yozuv yo'q. Buni o'sha muhtaram prokurorlarimiz ham, o'sha qurilish tashkilotlarining boshliqlari ham, boshqalar ham hammasi yaxshilab ko'rib qo'yishliklarini istadim. Offerta deyilgan mana. Hattoki o'sha ekspertizadan o'tgan smeta ham emas. Smeta ham hech narsa emas. Offerta. Shu narsaga juda ham qattiq e'tibor beringlar. Haqiqiy hajm degandan nima hisoblanadi? Nazorat o'lchovida aniqlangan miqdor. Eng asosiy hujjat mana shu narsa. Mana shu 1, 2, 3, 4 ta ustun va unga asosan mana buncha 13-chi ustun. Mana shu narsa haqiqiy hajm hisoblanadi. Mana oxiriga keldik. Mana shu. Bundan boshqasi hammasi bekor. Har bir ish turi bo'yicha farq, ortiqcha, kam yoki to'g'ri bajarilgan. Bu ham xuddi shu yerda bor. Mana bu yerda to'g'ri bajarilgan. Mana bu yerda ustroyство gidroizolyatsiya bajarilmagan. Mana bu ish bir martalik bajarilgan, to'g'ri bajarilgan. Mana bu narsalar to'g'ri bajarilgan. Xuddi shunaqa ko'rsatilgan. Mana stejga 28.9 kvadrat stejga qilinishi kerak bo'lgan. Ular faktiski 26 metr kvadrat stejga qilganlar. Mana bu narsa haqiqiy hajm hisoblanadi. Kamchiliklarni asoslab berish kerak bo'ladi. Qonunchilik, shaharsozlik normalari va qoidalariga asosan kamchiliklarni aniq qilish kerak bo'ladi. Kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu qismiga primechani deb kirgizib, o'sha kamchiliklarni ham ko'rsatib ketsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz bu yerda hozir kirgizmayotganligimizning sababi, işte men bu narsani kirgizmayotganligimning sababi, bu narsani o'sha quruvchi, texnadzor, loyihachi hammamiz 4 ta tashkilotning odami birgalashib yurib tekshirganmiz. Bu narsani o'lchaganmiz. O'sha paytda shu narsaga ular hammasi rozi bo'lgan. Shuning uchun ham bu yerda primechani kirgizmagan. Agar uni primechani kirgizadigan bo'lsak, juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, dalolatnomada nima bo'lishi shart? Demak, dalolatnomada farq bo'lishi shart. Farqsiz bo'lib mana bunaqa narsa bo'lishi mumkin emas. Mana qarang. Tin to'g'ri kelyapti. Bu hech qachon unaqa bo'lgan emas, mumkin emas. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.